Ayni paytda Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida Ichki ishlar vazirligi yo'l harakat xavfsizligi xizmatining brifingi o'tkazilish arafasida. Unda yo'lovchilar manfaatlaridan kelib chiqib, yo'l infratuzilmasini rivojlantirish yo'nalishidagi ishlar tahlil etiladi. Hozir uni jonli efirda taqdim etamiz. Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi prezidentining topshirig'iga asosan Toshkent shahrida jamoat transportidagi muammolarni bartaraf etish orqali aholiga qulay transport xizmati ko'rsatilishini ta'minlash vazifasi belgilandi. Shundan kelib chiqqan holda joriy yilning 14-dekabr kuni Tosh shahar transaksiyalarlik jamiyati huzurida Ichki ishlar vazirligi, Milliy gvardiya, Favqulodda vaziyatlar vazirligi hamda Transport vazirligi rahbariyati va mutaxassislaridan iborat idoralararo tezkor ishtab faoliyati yo'lga qo'yildi. Tezkor shtab tomonidan Toshkent shahrida jamoat transporti tizimidagi muammolarni bartaraf etish bo'yicha tunu-kun chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Jamoat transporti xizmatini tezkorligi va sifatini oshirish maqsadida mutasaddilar poytaxt ko'chalariga chiqib o'rganishlar olib borishdi. O'rganish davomida jamoat transportining to'siqsiz harakatlanishini ta'minlash, aholiga qulay va sifatli transport xizmatini ko'rsatish maqsadida Toshkent shahrining ayrim ko'chalarida alohida yo'laklarni tashkil etish rejalashtirildi. Birinchi bosqichda poytaxtimizning markaziy ko'chalari bo'lgan Alisher Navoiy, Amir Temur va Farg'ona yo'li ko'chalarida alohida yo'laklar tashkil etilmoqda. Amir Temur ko'chasining uzunligi 9 kilometrni tashkil qilib, hozirda ushbu ko'chaning 2 kilometri, Alisher Navoiy ko'chasining 4 kilometriga alohida yo'lak tashkil etish uchun yo'l yo'riqlik chiziqlari chizildi va 5-9 yo'nalishli transport vositalari uchun mo'ljallangan tasma yo'l belgilari o'rnatildi. Shuningdek, Farg'ona yo'lining ko'chasining umumiy uzunligi 7,5 kilometr bo'lib, ushbu ko'chada ham alohida tasmalarni tashkil etish bo'yicha tegishli choralar ko'rilmoqda. Mazkur yo'laklarda yo'l harakat qoidalarining 22-bobida yo'nalishli transport vositalarining imtiyozlari ko'rsatilgan. Qoidaning 132-bandida yo'nalishli transport vositalarining harakatlanishi uchun 5-9, 5-11, 5-12 va 5-13 yo'l belgilari bilan ajratilgan tasmada boshqa transport vositalarining harakatlanishi va to'xtashi taqiqlanishi belgilangan. Agar 5-9 yo'l belgisi bilan ajratilgan tasma qatnov qismining boshqa tasmalardan uzuq chiziq bilan ajratilgan bo'lsa, burilmoqchi bo'layotgan transport vositalari bu tasmaga qayta tizilishlari kerak. Shuningdek, bunday joylarda yo'nalishli transport vositalarining harakatiga xalaqit bermaslik sharti bilan yo'lga chiqish, qatnov qismining chetki o'ng tomonida yo'lovchilarni chiqarish va tushirish uchun bu bo'lakka o'tishga ruxsat etiladi. Bundan tashqari, ushbu yo'laklardan tezkor va kechiktirib bo'lmaydigan xizmat vazifasini bajarish vaqtida ko'k yoki qizil yoxud ko'k va qizil rangli yalt-yalt etuvchi mayoqchalar bilan jihozlangan transport vositalari harakatlanadigan transport vositalarga ham yurishlari mumkin. Yo'nalishli transport vositalari harakati uchun alohida ajratilgan tasmaga qoidalarni buzgan holda o'tib harakatlangan haydovchilar uchun O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128-moddasiga ko'ra, ya'ni haydovchilarning yo'l belgilari yoki yo'lning qatnov qismidagi chiziqlar bilan belgilangan talablarga rioya etmasligi, yo'nalishli transport vositalari to'xtaydigan bekatlardan yurish qoidalarini buzishi bazaviy hisoblash miqdorining 2/1 qismi miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Shuningdek, yo'nalishli transportlar harakati uchun alohida ajratilgan tasmada qoidalarni buzgan holda to'xtash ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.6 moddasiga ko'ra transport vositalari haydovchilarining to'xtash yoki to'xtab turish qoidalarini buzishi bazaviy hisoblash miqdorining 2 barobari miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Kuzatuvlar natijasida alohida yo'laklarda haydovchilar tomonidan transport vositalarini harakatlanishi yoki ushbu yo'laklarda qoldirib ketishlari kuzatilmoqda. Haydovchilarda ko'nikmalar hosil qilish maqsadida vaqtincha alohida tasmani boshqa tasmalardan lentalar yoki fishkalar yordamida ajratish bo'yicha takliflar o'rganilmoqda. Shuningdek, yo'nalishdagi har bir avtobuslar video qayd etish moslamasi bilan jihozlanadi va bo'lakka kirgan qoidabuzarlarga nisbatan yo'l harakat qoidalarida belgilangan tartibda ma'muriy choralar ko'riladi. Bunday yo'laklarni tashkil etishda xorijiy davlatlar tajribalari o'rganilganda, jumladan Amerika Qo'shma Shtatlari, Yevropa davlatlari, Yaponiya, Rossiya Federatsiyasi, Qozog'istonda jamoat transporti harakatlanishi uchun alohida yo'laklar tashkil etilgan. Ushbu tashkiliy chora-tadbirlar natijasida avtobuslar harakatlanish oralig'ini qisqartirishga, tashiladigan yo'lovchilar sonini 20-30% oshirishga erishiladi. Amalga oshirilayotgan ishlardan ko'zlangan asosiy maqsad harakat ishtirokchilarini jarimaga tortish emas, balki aholiga sifatli xizmat ko'rsatishdir. Bundan tashqari, poytaxt ko'chalarida yo'l yotiq chiziqlari uchun jami 11 ta texnikalar ajratildi.
Hozirgi kunda 2022-yil 21-dekabr kuni Toshkent shahrining Osiyo, Qamarniso, Amir Temur, Sobon va Lutfiy ko'chalarida yo'l yotiq chiziqlari chizildi. 2022-yil 19-dekabr kunidan 21-dekabr kuniga qadar ko'chalarga 87 km yo'l yotiq chiziqlari chizildi. Barcha harakat ishtirokchilaridan yo'l harakat qoidalariga amal qilgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Siz İçki İşler Vazirligi Yo'l harakat xavfsizligi xizmati brifingi bilan to'g'ridan-to'g'ri efirda tanishdingiz.